Kalla bormi, kalla? Nima qilyapsiz? Voy. Kalla bormi, kalla? Nima qilyapsiz? Chetga toqqa, yo'li. Kallangiz bormi, nimalar qilyapsiz? Nima qilyapman, aka? Bitta narsada, birinchidan shlemingiz yo'q. Ekipirovka вообще nolda sizda hozir. Ikkinchidan mana buni baland qilib yuribsiz-da varillatib. Yo, qiziqasiz yoki boshqa narsa bilaman. Но ekipirovkani taqib olish kerak, to'g'rimi? Просто baland ovozga qiziqaman, yoki motga o'xshab chiqadi sal bo'lsa ham, lekin har skuter sen skuterdan boshlash kerak baribir. Yo'q, hop, baland ovoz chiqarasiz. Qilayotgan qilig'ingizni ko'rdingizmi siz? Bu sog' odamni ishi emas-da, anavi turib olib bir nimalar qilyapsiz, turk qilyapsiz, to'g'rimi? Qani shlem? Shlem yo'q, yoki hali olganim yo'q-da. 2 kun Bu birinchi ekipirovka olinmaydimi? Birinchi skuter olib qo'ydim-da. Otabek aka, Qo'yapsiz, qani ishda? Hali ofisdan chiqmadingizmi? Yo'q. Anu qora qizil shlem bor edi-yu, polkada turgan. Hop, hop. O'shani olib oling, muqimiga tashlab keta olmaysizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ha, 10 minutda boraman. Yo'q, yana bittasi bor edi-yu, mayli. Kiyib turingda, o'zingizga shlem olganingizdan keyin qaytarib berasiz, hop? Bo'ldi.